Lekin hammaga qadrli kanalimiz kuzatuvchilari, xudo xohlasa navbatdagi zakazlarimizni olib kelib o'rnatdi. O'zimiz bu Andijonimiz bulovoshini hop kullasiga olib keldik. Kullashlarga. Bularimizni mana fasonlarni ko'rishlar mumkin. Ya'ni klassika fasonda bo'lgan. Ularni xudo xohlasa So'rashib trendidan magnit mexanizm. Xudo xohlasa mana. Onlarimiz padagonliklari bilan chiroyli qilib, narxlarni kelishib bo'lsa, boshqa padagonliklari bilan aptikadan, devor aptikalari bilan to'g'ri narxlar kelishib bo'lsa, chiroyli qilib beramiz. Oshnamasalar ustidan qo'yilgan. Qarama, qanaqa bor ekan? Uch qanotli varianti. Manzilimiz Andijon viloyati Bulovosh tumanida. Telefonlarimiz 99 433 14 23. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqa olasizlar. Xudo xohlasa hamma yo'q kelishuv asosida bo'ladi. Hop, o'sha bir kvadrati bularimizni bir narxlari 1 200 000 dan bo'lgan. 1.20 ga, bo'yi 2.30. Hop. 3 300 000 so'm atrofida chiqadi bular. Bir qanotlilari 2 800 000 atrofida derazalarimiz ham shunaqa. Chunki kvadrat tutmasi bir xil chiqadi. Garaj preslangan eshiklar. Bundan sovuqchilarni hali tashqariga qo'ysa ham bo'ladi. Aktivlarimiz ham bor bo'lsa, ularni ikkilarni qilib ketganmiz. Navbat ular keldi. Ikkalamiz ularni kvadratini 750 ming so'mdan qilganmiz. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar, videoga like bosib qo'yasizlar, Telegram kommentariyada Telegram kanalimizga qoldiramiz. Kattalar, foni hammasi bo'ladi. Telefon qilib aloqaga chiqa olasizlar.